Assalomu alaykum, hurmatli og'aylar. Xudo xohlasa, bugun 2025-yil 7 dekabr sanasi Xorazm mashina bozoridamiz. Havo bulut, salqin, -2 gradus. Xudo xohlasa, shundan bir yandan mashinalarni обзор etib o'tamiz. Nechik variant, договор, narx, bo'lib to'lash, hamma variantlar bilan tushirib boramiz. Sizlar esa uyda yotgan holda layk bosib, kommentariy yozib kuzatib borsangizlar, поддержка etib, biza qo'ldan kelgancha yaxshi yaxshi videolarni chiqarib borishga harakat etamiz. Hozirgi videomiz Nexia 2 mashinamiz bo'ladi yana. Nexia 2 законный turibdi yana. Assalomu alaykum, og'a. Nechanchi yil ekan bu? 16. 2016. Necha ne пробег i necha? 48. 48 ming. Metan ham o'zi boqi. Ava. Necha so'm aytib turibsiz? 110 da. 110 ay. Narx ishtirib 100 lira ketadi axir. Kelishasiz ustida полный. Ustunda kelishamiz. Краска si пробег ga javob axang. Javob. Краска si пробег ga javob shunda. Telefon nomer aytib bering. 93. 93 493. 493 91 19. 91 19. 2016 yil Nexia 2 mashinamiz. Lyuks konditsioner, краска si пробег ga 100% javob dedi og'am. Shundan tekshirtirasiz o'zlaringiz. Keyin notariusda pulni sanaysiz, lekin bahosini 110 million aytib turibdi. Ustiga sodalashasizlar 110 million lekin. Assalomu alaykum, og'a, yaxshimisiz? Qarman. Mashina nechanchi yil ekan? Lacetti. Metallik свет. 2008 yil, пробег necha yurgan? 178. 178 ming пробег yurgan. Чехол poliklari bor. 3 поколение metan gazmi? Ava. Uchinchi поколение. Yo'q. Yo'q, 3. He, 4 yevro. 4 поколение metan gazlari qo'yilgan. Mashinamizda monitorlari bor. Ichidan ham bir qator ko'rsatib berib berasanmi? Monitori, mezgar pultlari bor ekan. 2008 yil metallik свет Lacetti mashinamiz. Xo'p, necha so'm aytib turibsiz bunaqa? 85 aytdim. 85 aytib turibsiz. Полный ustiga kelishasiz axir. Naqd pul bilan kelsa, 78 ga ketadi полный. Xudo xohlasa, ustunda. Tamom. Краска si пробег ga javobmi shunda? Ava, краска еще eshitdi. Пятно bor. Пятно bor ekan o'sha eshikda. Boshqa yerni краска si пробег ga tekshirtirasiz, keyin notariusda pulni sanaysiz. Xo'p, telefon nomer aytib bering, og'a. 99. 99 700 700 50 50 30. Rahmat, og'a. Lacetti so'roqlar uchun 2008 yil metallik свет, bir dona eshigida пятно bor dedi. Shundan o'zlari uchun краска si пробег ni tekshirtirasiz, keyin notariusda pulni sanaysizlar. Metan gazi 4 поколение metan gazi o'rnatilgan. Yo'raverasizlar. Xo'p. Onix mashinamiz. Mashinamiz elektr qo'yilgan. Disk toza, tonirovka ruxsatnomasi. Assalomu alaykum, og'a. O'tiravering, o'tiravering. Sovuqda tushmang. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Tonirovka ruxsatnomasi bormi? Nechanchi yil, og'a? 24. 6 pozitsiya. Ha. 6 pozitsiya, 24 yil. Пробег necha, og'a? 65. 65 ming пробег yurgan. Xo'p. Чехол puli ham o'zi bor. Metan. O metanda va поколение. 4 поколение metan gazlar qo'yilgan. Краска si пробег ga javobmi? 100%. Краска si пробег ga tekshirtirasiz, keyin notariusda pulni sanaysiz. Xo'p, necha so'm aytib turibsiz buni? 75 aytilsa, kelishadi. 175. Narx ishtir bilan kelsangizlar, полный 165 ga ketadi axir. Hava kelishadi. Ustidan kelishasizda. Telefon nomer aytib bering, og'a. 94 94 813 813 68 68. 68 68. Orientatsiya ishlarni bir qator ko'rsatib, краска si пробег ni tekshirtirasizlar, keyin notariusda pulni sanaysiz. Og'am shundan aytib turibdi, краска si пробег ga 100% javob dedi. Egasiz axir. Hava egasi. Ega olib sotar emas, qaranglar. Naqd pul bilan kelsangizlar, полный ustida savdolashib bilasiz og'am bilan. Полный mashinamiz olib minishga tayyor. Metan gazlar 4 поколение metan gaz ko'rgan. Tonirovka ruxsatnomasi necha oy bor? 9 oy bor. 9 oy bor. Xo'p, rahmat, og'a. Assalomu alaykum. Qani aka? Ha, yaxshimisiz? Sog'lik yaxshimi? Qani? Obunachilarimiz, sizlarga Midnight Cobalt'imiz salondan yaqinda chiqdi, 2 yillik mashin. Yo'raverasizda. Bu ichi, ya'ni 165 millionlik varianti bu. Ichi кожаный чехол bo'ladi buni. 66 kilometr yurib turibdi hali. Monitor, rulda multimedia bor. Avtomat коробка, подогрев сиденья si bor. Кожаный чехол bo'ladi mashinamiz. Tablolari o'zgargan, multimedia qo'yilgan. Xo'p. Ya'ni ne qo'yilgan bunga? ABS sistemasida sal o'zgarish bor. Xo'p, nima aytibsiz, og'a? 165 200 salon bahasi. Salon bahasi 165 million. Shu to'yishni bahosini ko'rib kelaverasizlar. Shu bahoda olib ketasizlar. Telefon nomeri ayting, og'a. 97 97 221 19 1909. Salon baho, кожаный чехол, полный olib minishga tayyor mashin. Ustuna bir so'm yarim so'm kerakmi dedi. Salon bahasi asosida bo'ldi dedi. Tamom. Davom etamiz. Navbatdagi mashinamiz Cobalt, mexanika коробка, avtomat diskada ekan mashinamiz. Balonlari toza, ko'rishingiz mumkin. 157 ming пробег yurib turibdi. 3 поколение metan gazlar qo'yilgan. Poliklari bor mashinamizni. Xo'p, краска si nechi kun, og'a? 40 yilda bor. Удар bormi, лишний удар yo'qmi? Shundan краска si пробег ga tekshirtirasizlar, keyin notariusda pulni sanaysizlar. Xo'p, necha so'm aytasiz unaqa? 92. Naqd pul bilan kelsa 85 ga ketadi полный. Yarashasiz ustida. Telefon nomer ayting, aka. 93 498 11 97. Havolashaverasiz, naqd pul bilan kelsangiz, ag'am xudo xohlasa normal bahoda beradi. Mashinamiz olib sotar emas, iloji boricha egadan tushirishga harakat etamiz, olib sotar bilan kelishib bo'lmaydi birasi. Davom etamiz. Navbatdagi mashinamiz Onix. Ajoyib diskalari qo'yilgan, balonlari нормальный. Xo'p, salom alaykum, aka. Yaxshimisiz? O'tiring, o'tiring, bemalol so'qda. Mashinamiz 2023. 23 4 поколение metan gazlari qo'yilgan. 4 поколение metan gazlari qo'yilgan. 18 mingmi? 18 ming пробег yurib turibdi mashinamiz. Краска sekund, aka. Kredi bor, yuzida bor. Shu yerda ozgina краска bor edi, bir 10 foizlik краска si bor ekan. Boshqa yerda краска sini javob baqang. Краска si пробег ga tekshirtirasizlar. 4 поколение metan gazi qo'yilgan. Чехол puli hamma tayyor. Bunda mashinamizda люк bo'lmaydi birasida. Necha so'm aytib tursiz, aka? 150. 150. Naqd pul bilan kelsa полный 140 ga ketadi. Kelishaveramiz. Ustiga kelishib berasiz. Краска si пробег ga tekshirtirasizlar, keyin notariusda pulni sanaysizlar. Xo'p, telefon nomer ayting, aka. 93 93 315 315 24. 25 24. Egasi sahi. Ina eshitib turibsizlar, og'zi bilan ega pul bilan kelasizlar, ustida полный kelishib beradi ag'am, xudo xohlasa. Rahmat, ag'a. Naqd pul bilan kelsangizlar, полный ega bilan kelishib bo'ladi, savdolashib. Davom etamiz. Gentra mashinamiz avtomat disklarda turibdi mashinamiz, o'zi avtomat коробка Gentra. Люк lari bor mashinamiz. Assalomu alaykum, aka. Nechanchi yil ekan mashina? 2018 yil avtomat коробка Gentra mashinamiz. Пробег necha bunaqa? 85 ming yurgan. Metan bormi? Bor. Nechanchi поколение? To'rtinchi поколение metan gazlar qo'yilgan, 85 ming пробег yurgan. Чехол lari, полик lari yaxshisidan qo'yilgan. Bahasi necha so'm, aka? 120 ming? 120 million. 120 million bahasi. Xo'p, naqd pul bilan kelsa ustida kelishasiz, полный 110 lira ketadi полный. 115. 115 ga ketadi. Xo'p, telefon nomer ayting, aka. 94 94 orqalarini ko'rsatib ber. 971 971 33 30 39. Havolashaverasizlar mashinamiz 2018 yil avtomat коробка Gentra mashinamiz. Maqsad yangi guring bo'ladi. Men aytaveraman, обзор qilaman. 25. Xo'p, Onix mashinamiz bugun mol bozorimiz Onixda ko'p tushgan ekan. Balonlar toza. Egasizmi, aka? Nechanchi yil deysiz? 25. 25 yil hisob. Mexanika коробка Onix mashinamiz. Ha? Birinchi pozitsiya bananga 5700 пробег yurib turibdi mashinamiz. Чехол lari, полик lari bor. 4 поколение metan gazlar ko'rgan mashinamiz. Xo'p, краска si hech bunaqa? Краска si yo'q. Tekshirtirib olaveradi. Tekshirtirasizlar, краска si пробег i. Xo'p. Keyin notariusda pulni sanaysizlar. Bahasi necha so'm bunaqa? 155. 155 sal qimmat lekin. Kelishamizmi? Краска si пробег ga tekshirtirasizlar, keyin notariusda pulni sanaysizlar. Naqd pul bilan kelsa 148 ga ketadi pulni. Kelishamiz. Ketadi. Tamom, telefon nomer ayting, aka. 97'dan 97 363 363 88 08. 88 08. Havolashaverasiz. Ag'am xudo xohlasa ega aytganimizdek naqd pul bilan kelasizlar. Ustida pulni kelishib olsangizlar bo'ladi. Rahmat. Assalomu alaykum. Nechanchi yil mashinalar? Гум цвет, avtomat коробка Gentra. Гум цвет, avtomat коробка Cobalt turib uchun. Mashinamiz balonlari toza. Bilasizlar, гум цвет Cobalt kamdan kam chiqadi. Buni ichki bozor отдельный o'zi. Mashinamizda чехол полик bor. 54 ming пробег yurgan. Avtomat коробка 3 поколение metan gazlari qo'yilgan. Xo'p. 4 dona balonlar toza, полик lari, чехол lari bor aytganimiz 3 поколение metan gaz qo'yilgan. Monitorlar ham bor mashinamizda. Xo'p, краска bundaqa? Краска заводской. Абсолют родной. Yo'q, родной. Javob axir. Javob. Краска пробег ni tekshirtirasiz, hamma qaytamiz. Tekshirtirasiz, keyin notariusga pulni berasiz. Oldindan pul bermanglar. Tekshirtirib keyin pul beringlar. Bahasi necha so'm? Bahasini 125. 125 aytib turibsiz. 125. Naqd pul bilan kelsa kelishasiz, 118 ga ketadi. Nechaga? 118 ga. Yo'q. Nechaga ketadi? 120. Sodalashali. Qaytmaysizmi ustini? Hay, oxirimi? 124. Tamam, takalashib 1 so'm qaytadi ekan, naqd pul bilan kelsangizlar, ag'am ega, полный kelishib bilasizlar. Baribir undan turmaydi. Tamom, telefon nomer ayting, ag'a. 99 99 594 594 30 46. 30 46. Гум цвет avtomat коробка Cobalt so'roqlar uchun bosib beradigan joy. Rahmat, ag'a. Гум цвет. Ag'am yo'q ekan buni ichida. Gentra mashinamiz mexanika коробка, 4 tane yumshoq balonlari bor. Assalomu alaykum og'a, yaxshimisiz? Qarmang. 53 ming пробег yurib turibdi mashinamiz. Yili 23. 23-yil. Mexanika коробка Gentra 53 ming пробег yurgan, metan gazi bor. Bor. Uchinchi поколение. Bor. Uchinchi поколение. Xo'p, Krasensk, Россия родной. Красе родной. Полный шумка. Полный шумка. Krasensk пробег ga tekshirtirasiz, keyin notariusda pulni sanaysiz. Xo'p, necha aytib turibsiz? 138 keldi. 138 million. Naqd pul bilan kelsa 132 ga ketadi axir. Yo'q. Nechaga ketadi? Ayting, ayting, savdolashamiz bitta. 35 'e ver. 35 ga berasang. Telefon nomerini ayting og'a. 99 99 746 746 28 28 88. Mexanika коробка Gentra so'raluvchi 2023 yil. Xo'p, rahmat og'a. Havolashaverasiz. 53 ming пробег yurib turibdi. Xorazm 006 og'a. Xorazm 006. Assalomu alaykum. Yaxshimi? Nexia 3 mi? 2020 mexanika коробка. Mexanika коробка, during açık. Mashinamizni balonlari toza. Ana, ana. Ana, mexanika коробка ochildi. Пробег necha bunaqa? 22 ming пробег yurgan. 3 поколение metan gazi va pol 2 bor mashinamiz. 22 ming пробег yurgan dedi og'am. Краска si bunaqa? Toza, toza краска si. Краска si absolyut Va, краска yo'q. egamisiz? Ava. Tamom. Краска si пробег ni tekshirtirasizda. 22 ming пробег yurgan 2020 yil Nexia 3 mashinamiz. Mexanika коробка. Bahasi necha so'm? 110 million. 110 million. Naqd pul bilan kelsa tagiga ketadi axir. Kelishtirib beraman. Kelishasiz. Agarda краска si пробег idan kam chiqsa necha bo'ladi? Краска si bir yerda краска bo'lsa 10 million pul qaytib beraman. Har chiqqan bo'lsa 10 million qaytib beraman. Tamom. Har chiqqan 10 million qaytadi. Ava. Tekshirtirasizda, keyin notariusga pulni berasiz. Telefon nomerini ayting og'a. 99 99 544 544 56 56 86. 86. Havolashaverasiz og'am ega 110 million aytib, agarda naqd pul bilan kelsangiz, keyin topshiradi, xudo xohlasa. Manbani vaqtida berib beradi. Tamom, hisob. Keling. Assalomu alaykum. Yaxshi. Ben ama şu maşının ikisini aldım. 2024 Malibu olib keladi. Qo'yilgan. Ha, mashinamizni 4 tane emsek balonlari bor. Avtomat коробка mashinamiz 2024 yil. 20 400 пробег yurib turibdi. Чехол lari, puliklari bor. 3 поколение metan gazlari qo'yilgan. Monitorlar ham bor mashinamizni. Sovuq yomg'ir turibdi shundan. Xo'p, краска si chiqmang og'a. Песочный farlar ham bor mashinamizda. Bu ham aytish kerak ekan narsa, bu ham plak qo'yiladi. 1000 so'm bo'lsam. Краска родной, пробег ne? 20 Краска si пробег ga javob. Javob. 100%. Tekshirtirasiz, keyin notariusga pulni sanaysiz. Agarda краска si пробег idan kam chiqsa necha bo'ladi? 100 dollar qaytib beradi. Tamom. Yo'q, 100 dollar bo'lmaydi. 10 million qaytadi har chiqqan kamisini. Tamom. Telefon nomerini ayting og'a. 91 91 992 992 91. 19 91 24 yil avtomat коробка Cobalt so'rarlar uchun avtomat коробка mashinamiz yuborib qo'yasizlar. Davom etamiz. Tamom. Mashinamiz chang bosibgina sotiladi. Nechanchi yil? 24. Avtomat коробка. Uzini balonlarida, заводской balonlarida mashinamiz 3 поколение metan gazlari qo'yilgan. 108 пробег yurib turibdi. Tamom, 108 пробег yurib turibdi mashinamiz. Mashinamizda ne qo'yilgan ko'ring, metan gaz qo'yilgan. 3 поколение, boshqa o'zgarish yo'q. Заводской balonlarida. Xo'p, bahasi 55 50 155. Sal qimmat. Счёт sifir chiqdi. Gelişer, gelişer. Kelishasiz. Telefon nomeri 97 514 16 35. Havolashaverasizda. Naqd pul bilan kelsa 148 ga ketadi axir. Gelişemiz, geleversin. Ustuna kelishasiz. Tamom, mashinamiz egada avtodan emas, kelishib bilasizlar. Xo'p, rahmat og'a. Davom etamiz. Buni tushirib bildikmi? Xo'p. Mashinamiz Ravon. Ravonmi og'a shunda? Ravon 2010 18. Assalomu alaykum. Mashinamizda necha 15likmi? 17lik diska balonlar qo'yilgan mashinamizda. Hisob. Ye. Обшивка larida imonni nelar qo'yilgan, yog'och elementlari hozir chiqib turibdi-ku. Mashinamiz 130 ming пробег yurib turibdi. Чехол lar, puliklar bu avtomat коробка 2010 necha dedingiz yilni? 2017 demadi, 18. 18 yil. Tamom, 130 ming пробег yurib turibdi. 4 поколение metan gazlari qo'yilgan. Ko'rishingiz mumkin 17 diska balonlari bor. Xo'p, краска si bunaqa? 15% краска bor shunday. Tamom. Shunda boshqa yerda yo'q, удар bo'lmagan лишний. Краска si пробег ga tekshirtirasiz, keyin notariusga pulni sanaysiz. Xo'p, bahasi necha so'm og'a? 125. Naqd pul bilan kelsa 115 ga ketadi. Tamom. Telefon nomerini ayting og'a. 97 304. 87 87 habarlaşarsiz. Agam IG hamma qaytib turibman. IG bilan kelishib bo'ladi. Olib sotardan tushiramiz iloji bor. Rahmat, ag'a. Ravon mashina. Qataga. Bo'ldi.